Mehmonlar kelib qolgan ekan. Kuylash navbatini shularga beraylik. Mana, olinglar. O, Buni shularga uzatib yanga, yuboring. Shuni yaxshi aytdingiz. Yaxshi ideya bo'ldi. Boqvoychi, Boqvoy. Между прочим, народный артист, bilasizmi, заслуженный. Ba'zida o'ylab qolaman. Bu Semik Beshikovning внебрачный o'g'li yo'q deb. Yo'q, men ovozim yo'qda, meni aytolmayman. Voy-ey, endi bu nima deganing? Osmondan tarasha tushganga o'xshab. Biz ham kuylashni bilmaymiz. Odat axir, kuylaymiz, bo'l. Aytadi, aytadi yanga. Просто uyaladi-da. Buni-chi o'zi Rasul Mamatqulov kichkinaligida og'ziga tuflab ketgan. Bulbuldek ovoz bor. Hozir aytadi. Dod deysiz. Meni o'rnimga yaxshisi bunday qilaylik. Keliningiz kuylab bera qolsin. Obbo, urdi xudo. Bu nima degani? Yo mensimayaptimi? Yoki nima? Yanga, unday emas. Aytadi hozir. Нападать qilmay tursangiz hozir. E, kim нападать qilyapti, a? Bir so'zni ikki qilmay aytmaydimi? Ey, yanga, yomon tarang qildingiz-ku. Ey, do'stimga tashlanavermasdan давление qilmay turing, ma'qulmi? Ey, sen nimaga u uchun отвечать qilyapsan? Отвечать qilaman, отвечать qilaman, yanga. Men bu bilan 14 soat yurib keldim. И вообще, qanaqasiga, yanga? E, shunaqasiga, shunaqasiga, sen gapirmay o'chir. Ey, men nervingiz nozik bo'lsa, meniki undan ham nozik, ey, yanga. Давайте отношения Kuyov не bola портите. qayerdaligingni unutib qo'ydingmi deyman. O'zimda O'zingda man. bor. Nima deysiz? E, qayerdansan E, sen? menga baqirmay Yanga, unaqa. bunga nima bo'lgan? Sapirilgan sari jalbirak sanalarga meni azg'irat. Terezengga kelib tegirsem ay, unsiz daraktikday jaldirab. Jash yuragim muncha qayg'urdi. Ay, ko'ngil qushim kimga aldirdi? Ko'zguni tinmay guletay, ko'zlarimdan jag'an yomg'irdi.